Toshkent viloyati Bo'stonliq tumaniga dam olgani chiqqan fuqarolardan biri soyga tushib ketdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining ma'lum qilishicha, uning hayoti saqlab qolingan. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tezkor boshqaruv markaziga bir guruh fuqarolar Bo'stonliq tumanidagi tog'larga dam olish maqsadida chiqib, ulardan birining oyog'i sirpanib, soyga tushib ketgani va chiqa olmayotgani to'g'risida xabar kelib tushgan.